Assalomu alaykum, kanalimizning aziz muxlislari. Sarimsoqning zarari. Oshqozon, 12 barmoq ichak yarasi va gastritdan aziyat chekayotganlarga sarimsoq iste'mol qilish mumkin emas. Sababi, u kasallikni kuchaytirib yuboradi. Shuningdek, kamqonlik va siydik jinsiy a'zolar xastaligida ham bu o'simlikdan foydalanib bo'lmaydi. Me'da osti bezining yallig'lanishi Buyrak yallig'lanishi va buyrak kasalligiga chalinganlar ham sarimsoqni iste'mol qilish to'g'ri kelmaydi. Shuningdek, bavosir kuchaygan paytda ham undan foydalanish yaramaydi. Sarimsoq iste'mol qilish homiladorlik, sut bezlarida sut hosil bo'lishi va semirish paytlarida ham to'g'ri kelmaydi. Shuningdek, arteriya qon tomirlarining torayishi va faoliyatining buzilishi yoki tomirining siqilishidan aziyat chekayotgan bemorlar sarimsoq damlamasidan me'yoridan ortiq iste'mol qilishi oqibatida infarktga uchragani haqida ma'lumotlar bor. Bundan tashqari, parhezdagi kishilar ham iloji boricha bu o'simlikdan foydalanmasliklari talab etiladi. Nega deganda, u ishtahani qo'zg'ashi mumkin. Sarimsoqdan haddan ziyod ko'p iste'mol qilish tutqanoq kasalligini keltirib chiqarish xavfi mavjud. Keyingi tadqiqotlar shuni ko'rsatyaptiki, ushbu o'simlikni me'yordan ortiq foydalanish bosh og'rig'iga duchor qiladi. Uning tarkibidagi zaharli moddalar kishilarda e'tiborsizlik va parishon xotirlik uyg'otishi mumkin. Xayr, sog' bo'ling.